Sevara Hamidova Navoiy viloyatidan tashrif buyurgan 11 yoshda o'zbek milliy raqslarini mukammal o'rganish orzusida. Mani javobim yo'q. Yaxshi tayyorlanib, keyingi chiqishlaringizni chiroyli ijro qilib bizni xursand qilasiz deb umid qilib qolaman. Rahmat. Menimcha men uchun Sevarxonning ijrosi qoniqarli. Men javobim ha. Sevarxon sizda san'atkorga xos bo'lgan mana shu ko'rinish güzellik, hamma-hamması bor, faiz bor, güzellik, hamması bor. Fakat ozgina vokal bilan siz ko'proq mashg'ulotlar o'tkazishingiz kerak. Mana javobim ha. Javobim ha. Qarang qancha odam sizni qo'llab-quvvatlayapti. Oysa yoniga turib olasiz. Sevaraxon, nega yig'layapsiz? Ko'nglingizdagidek aytolmadingizmi? Yo'q, yaxshi. Yo'q. Qarang, sizga 3 ta hay'at a'zosi ha deb javob berdi. Ikkinchi tur ishtirokchisiz. Shunday ekan, umuman ko'z yosh to'kmay yoki bu quvonch ko'z yoshlarimi? Yo'q. O'zingizdan qoniqmadingizmi? Nima yoqmadi sizga? Yo'q, yig'lamang Sevaraxon. Yo'q deganigami? Endi bilasizmi, hayotda hamma narsa ham biz xohlagandek bo'lavermaydi. Lekin sizda axir 3 ta ha bor. Agar 3 ta yo'q bo'lib, 1 ta ha bo'lganda ham yig'lasangiz tushunardim. Sizdan oldingi ishtirokchilarga qarang. Siz 2-bosqichga o'tdingiz Sevaraxon. Qani kulib qo'ying.